Assalomu alaykum, aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Bugun sizlarga manfaatli bo'lish uchun videomiz 7 ga 9 va 9larimizni farqlari va narxlarini tushuntirib o'tamiz. Buni ko'pchilik savdogarlarimiz yo xohishi bilmaydi yoki bu o'ynaklar bilishni ham xohlamaydi, chunki o'zlarida bo'lmasligi mumkin. O'zlarida bo'lmagandan keyin buni reklama qilolmaydi. Shunisini to'g'ri tushundingiz. Reklama qilolmagandan keyin yo'q deb aytishadi. Bir narsani to'g'ri tushundingizlar. 7 ga 9 varianti ham bo'ladi, 7 varianti ham bo'ladi, 9 varianti ham bo'ladi. Motokultivatorlarimiz, chunki Xitoyda hammasi chiqadi. 7 ga 9 variantlarda так korobkalar katta korobka qo'yilgan bo'ladi. Mana ko'rganingizdek, korobka katta korobka va yana o'qlari qalin o'qlardan qo'yilgan bo'ladi. Bu 7 ga 9 variantimiz deyiladi. A 9 talik va 7 talikni o'zi variantimiz ingichka o'qdan bo'ladi, ingichka korobkalar va ingichka mayda korobka bo'ladi. Buni korobkani kattaligini ko'ringiz, bunikini kichkinaligini ko'ringiz. Shunaqa variantlaridan bo'ladi. Shuni e'tiborga olingizlar. 7 ga 9 bilan 9 da korobkalarda farq bor. Ko'rib turganingizdek, 7 ga 9imiz sal qalinroq korobka va katta korobka hisoblanadi. A 7 motorimiz sal kichikroq motor bo'ladi. Shuni evaziga 7 ga 9 to 7 motor liglarimiz mavjud. Ko'rib turganlaringizdek, 7 ga 9larimiz yetib kelgan yangi partiyada. Bemalol ko'raversa, juda вообще sifatli motobloklarimiz bo'lgani uchun kelib 4 qatordan 8 qator frezerlari katta o'qlar bilan qo'yilgan 7 ga 9 motobloklarimizni super narxlarda, hamma joy 5,5 million, 6 million sotilayotgan motobloklarimiz 7 ga 9larda aytyapman sizlar uchun. 7 ga 9 именно 7 ga 9larda sizlar uchun aksiya super narxlarda qilib, keladigan bo'lsangiz, 4 million 500 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Komplektlarida frezerlari mavjud. Kelib cheklanmagan miqdorda xarid qilishingiz mumkin, garantiyalarni yozilgan holda. Ko'rib turganlaringizdek, ancha baquvvat ishlangan 7 ga 9 modelimiz. И bunisi ham 7 ga 9 modelimiz ancha baquvvat ishlangan, ballonlari sal kattaroq, sal kichikroq. Narxlariga kelsa, 4,5 millionga, 4 million 800 ming so'm kelib xarid qilishingiz mumkin. 7 o'tkunlarimiz ko'rganda yev eng zamonaviy yaxshi motobloklardan bo'lgani uchun mashin datchiklar qo'yib, juda sifatli 170 motorlar bilan jihozlab, mashinli filtrlar qo'yib kelganimiz uchun, bir yildan garantiyalar qilib berganimiz uchun bu motoblogimizni 3 million 600 mingdan qilib beryapmiz. Cheklanmagan miqdorda xarid qilishingiz mumkin. Garantiyali yaxshi motoblok olaman desangiz, kelib Arqbuloq bozoridan xarid qilishingiz mumkin. Mabodo arzonlari kerak bo'lsa, arzonroqlari mavjud: 3 million 200 ming so'm, 3 million 100 ming so'm, 3 million 200 ming, 3 million 100 ming so'm, 2 million 900 ming so'mdan kelib xarid qilishingiz mumkin. Ko'rib turgan motobloklaringizni оптом ba'zan xarid qilaman desangiz, birinchi qo'ldan shu videoga bitta layk, bitta подписка ni bosib kelasizlar, bemalol xarid qilishingiz mumkin. Manzilimiz Toshkent shahri, Arqbuloq bozorida joylashgan. Mobodo maydasidan kerak bo'lsa, 2 million so'mdan ocharlari bilan birga xarid qilishingiz mumkin. Instrumentlar, dori apparatlar оптом bazada 700 ming, 750 mingdan tekin tarqatilyapti. 500 ming so'mdan gazana косилка larimiz, xalqim. Mobodo сварочный apparatlarni tanishtirib o'tdi deganga 520 ming so'mdan chiqyapti сварочный apparatlarimiz. Kelib xarid qilishingiz mumkin. Endi buni sharti bitta layk, bitta подписка ni bosib, kanalimiz rivojiga bitta hissangizni qo'shganingiz uchun sizlarga, xudo xohlasa, shunaqa arzon narxlarda qilib beriladi. Layk, подписка ni bosib qo'yishni unutmang. Jonlaring sog' bo'lsin. Ko'rib turgan запчасть lari ham mavjud. Kelib xarid qilishingiz mumkin. Layk, подписка ni bosib qo'yishni unutmang, xalqim. Jonlaring sog' bo'lsin.